Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar, aziz dehqonlar, bog'bonlar. Biz mana O'zbekistonimizning mustaqilligining 33 yoshi munosabati bilan katta bayram tashkil qildik. 10 gektarlik uzum bog'imizda yoshi katta ulug' otaxonlarimiz birgalikda mana Qobil aka dehqonimiz, Husan akamiz g'ofurib hamda biz birgalikda mana shu joyda qo'l bola qilib osh qilyapmiz, ya'ni palovxon to'ra. Hozirda mana shu 10 gektarlik uzum bog'larimizdan uzumlarimizni yetishtirib turgan Abdudamma akamiz bilan suhbatlashamiz. Bundan tashqari bu yerdagi mehmonlarimiz bilan ham bu yerda bo'lib turgan jarayonlardan taassurotlari bilan sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Bundan tashqari bu yerda san'atkorlarimiz bor, askiyachilarimiz bor. Haqiqiy O'zbekistonimizni mustaqilligini nishonlayapmiz. Husan aka, qalay endi bugungi taassurotlar? Endi hozir mustaqilligimizni 33 yillik bayram arafasida turibmiz. Kayfiyatlar zo'r. Xudo xolasa bugun mana video jarayonda ko'rsatib boriladi hamma. Bugun hamma xursand, xudo xolasa nuroniylarimiz duolar qilib berishadi. Mana uzum bog'larda Abdubanda akamiz uzum bog'larini tomosha qilamiz. Xudo xolasa kuzatishda davom etaveradi. Qobil akam asosiy roldalar, ya'ni shef-pover deydi, kachigar. Oshni eng mazali jihatlarini mana shu shef-poverimiz nima deydi, boshqaradi. Kachigar zo'r bo'lsa, osh zo'r bo'ladi. Qobil aka, o'tni yaxshi yoqamiz, zo'r yoqamiz. Bugun xursandchilik kun ekan, xudo xolasa mana aziz obunachilar, videodan yiroqlashmaymiz. Jarayonni kuzatishda davom etamiz. Oshlarimiz qo'y go'shtda bo'lyapti. Otalarimiz uchun, yoshi katta ulug' otaxonlar uchun mazali bo'ladi degan umiddamiz. Va video davomida mana shu bog'dagi ma'lumotlarni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'ling. Avatarmi? Katta. Qarang. Qona yetibamiz endi. Avatar do'rizim ta. Voy, aksimi? Mana vatanimizning ko'chmasi, vatanimizning 33 yillik bayrami mustaqilligi nishonlanyapti. Shu arafasida Abdulla akamizga ham hurmat qilib shu bugun chaqirishibdi. Bu yerda bugun mana otaxonlar kelgan, mahalla ko'daylar, yaqinlar, mana prezident xonimlari kelib olishyapti. Shu bor narsani ko'rsatyapti xalqqa. Avvalo bayramni tabriklaymiz. Yurtimizning ko'chmasi, Xudo xolasa mustaqilligimiz bir davom bo'lsin. Doim yaxshilikni ko'rish kerak. Sog' bo'linglar, yaxshilikni to'lay borib, biz ham xizmat qilaylik. Diyamış. Aziz obunachilar, mana hozir Abdubanda akamiz o'sha 10 gektarlik bog'da mana mehmonlar bilan birgalikda so'rida o'sha nuroniy otaxonlarimiz ham bu yilgi mustaqillik ayyomimizda 33 yoshini qarshilash uchun birgalikda harakat qilyapmiz. Hozirda o'sha otaxonlarni oldiga hamda mana mehmonlarimizni bir ozgina bo'lsa-da mana shu uzumlarimizni tatib ko'rish maqsadida har xil turdagi uzum navlaridan uzib ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum Abdubanda aka. Va alaykum assalom. Xayr baraka bersin. Rahmat, rahmat. Bu uzumni sizga ozgina ma'lumot beramiz-da, uzib korzinkalarimizga joylaymiz. Rahmat. Bu uzumimiz endi
o'sha chetdan kelgan Lamborghini. Degan uzun mashina. Bu unaqa ortiqcha katta vosh bo'lmaydi. Sal kichkinaroq voshlar, yarim kilo, eng ko'pi 1 kilo chiqadi, rasa katta bo'lib ketgani ham. Ichlarida danay yo'q. Bu ham urug'i yo'qmi? Yo'q, danay yo'q, urug'i yo'q, yaxshi. Kishmish. Mana akam ham ancha ularni unaqa ko'kkaltaklardan olib borib ulagan. Ulardan ko'paytirishga xalqimiz juda ko'pchilik olib ketdi. Ulardan. Bo'lmasa bir ikki vosh, uch vosh bo'lsa olib. Bo'ldi, bo'ldi. Bismillah rahmon rahim. Mana uzunmiz. Dana yo'q. Dana yo'q buni. Bu o'zimizda oq kelin barmoqqa o'xshagan uzum ekanda bu. Shunaqa. Faqat o'sha ichida dana yo'q. Ha, kirib tushib ko'ring. O'shani dana yo'q ekan. Mazasi bo'lsa bo'ladimi? Ha, bemalol aka. Men buni o'zimizdamiz deb o'ylagandim, bunaqa emas ekan. Dana yo'q ekan. Mazasi bo'ladi bu qadar. Alaykum. Uzr ekan. Nima olib ketgan mana? Ha, olib ketgansiz bundan ham. Bundan bor. Kim ko'radi? Xudo xolasa bildan keyin meva qiladi. Keyingi uzumimizga o'tamiz bo'lmasa. Mayli. Bu yerda juda ko'p uzum navlari bor. Sekin-sekin ichkarilarga kirib, uzum navlarimizni makarzinkalarimizga uzamiz. Bu endi Veselyi palas dedi. Quvnoq barmoqlar degan uzumimiz bu. Bu ham o'sha provozniy uzum. Lekin asl nomi boshqacharoq buni. Nima u? Halloween deb nomlanadi. Halloween mana shu. Bo'lsa xunukroqligi uchun bu jodugar, jodugar degan ma'noni anglatadi. Endi bundan katta bo'lmaydi donasi? Yo'q, bundan katta bo'lmaydi. Bu ham yarim kilo. 1 kilolikni ham ko'rmadik. Yo'q, doni dedi. Doni ham shu. Shu bo'lishi shu buni. Ke hosildorligi ham unaqa yuqori emas. Bizga hali havasga ozgina eksa bo'ladi, ko'p ekkani bo'lmaydi. Mana aka. Qarang. Mijo. Buni ham danagi yo'q. Devzay guruch. Hozir birgalashib damlagan oshimiz ham xuddi shunday bo'ladi. Xudo xolasa. Dana yo'q buni ham. Sizda ham sen ko'p ko'raman, ko'p uzidiman. Hozir ko'p uzidiman. Mana ko'rib boraman rahmatlaringizni. Rahmat, salomat bo'ling. Ko'pchilik foydalanadi shundan. Mana shu bugun qisqa aytgan narsangizni xudo xohlasa hali ko'pchilik ko'radi. Albatta, havaskorlar keladi. Ana qarang, uzumni kattaligini boshini. Abdurahmon aka? Mana ko'rgansiz. Kattaligini qarang. Menga nima bu? Nima, Dubovskiy rozi. Hozirgidan Dubovskiy rozi. Vahimaga. Katta bo'lgan. Ko'p chiqadi. 2 kilodan oshiq bu. Ko'p chiqadi. Bandini qarang. Tortib ko'ramiz. O'zi uzuy mashina. Men uzuyamni ko'rsam odam yo'q. O'rasizmi? Oti nima dedingiz? Dubovskiy Roza. O'rtoqlar, mana Adnan akamning bog'ida o'zimni edi ko'rdim buni ham. Avatarda endi ko'rdik. Bu Dubovskiy Roza degan ekan. Bu kaltakpaltak emas ekan bu. Bu kartak bu yerda qarang. Nima deb yo'qotdi ekan. Og'irligini qarang. Taroziga ham bitta qo'yib ko'ramiz. 3,5 kilo, 4 kilo chiqar ekan. Yaxshi. Yaxshi qilib hisob ko'ring. Buni qo'ying. Gap boshqa dehqon boshqa o'rtoqlar. Yo'q, dehqon, dehqonchilik qilayotgan boshqa bolalar asosiy mehnat qilayotgan. Biz boshqaramiz xolos. O'sha boshqa gapda ekan. Mana yaxshi past to'ldi. To'g'ri ekan. Ana. Rahmat. Endi avatarlarimizga boramizmi? Avatardan o'zaylik endi. Bo'ldi. Men ulagan qayta qoldi. Siz 40 kilosiz? Aziz obunachilar mana o'sha ko'rib o'tdik. Eng katta voshni beradigan bu hali oldingi videomizda aytganmiz, tagidan chiqanga qilingan. Bo'lmasam bu mana shu holatda bo'ladi. Tagidagi doni mayda bo'lib qolmasligi uchun bu yerdan qirqib qo'yilgan. Shuning uchun mana yelkali, voshli bo'lib uzun bo'lgan. Nihoyatda zo'r. Adban opaga mehnatingiz juda zo'r bo'ldi. Qoyil. Rahmat. Bitta karzinkamizni to'ldirib qo'yadigan hosil mana.
Mana. İkta sığmaydı. İkta aniq sığmaydı. Aziz obunachilar, mana o'sha mashhur avatar uzumimiz. Hali akamiz ham ozgina hazil toifa qilib aytib o'tirgan uzumimiz mana shu. Vahima degan. Vahima degan. Faqatda biz endi yana eshgandik. Bu yerda ko'rganmiz, o'sha YouTube'da ko'rganmiz. Xitoylar shularni saqitdi deganda biz bilmaydi deb o'ylardik-da bu narsani. Haqiqatda sizga qo'ygansam ko'rganman. Endi ko'zimni endi ko'rishim mumkin. Ha. Haqiqatda zo'r ekan. Bismillah. Bitta kattasini o'zing endi. Shuni bitta olaydi, shuni endi. Bu bobollar o'zi chirganda. Sal noy ganiydi. Qurtiganda, ha? Qolganda senga olib beradi, to'g'rimi? Qiz o'zi katta bo'lgan. Katta boshidan eng yaxshi ko'zingiz, chiroyli ko'ringaningiz uchun. Bandi ham pishib ketibdi, rahmat. Oy, malades. Yaxshi qilsa g'amikin endi. Dubovski ro'ziga solishtirib ko'ramiz. Endi yoniga qo'ysangiz. Ko'p xil aka ko'p yeyman. Ana, qara. Ana, bir yashik. Bu bo'lsa nima bo'lar ekan? Zinaga. Sog' bo'l, rahmat. Bo'lmasam, Abdumon opaga bu hozir uzgan uzumlarimizni yuvib, tarab, ochib bola oldiga olib o'taylik. Bo'ldi. Ozgina erta endi mana akamiz ozgina gurung qilib bir kayfiyatni bayramonaga kayfiyatga ko'tarib beramiz. Inshaalloh. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Rahmat. Kelinglar. Xush kelibsizlar. Mana biz bog' uzumlar. Mana. Ota, duo qilib bering. Dehqonchilikka duo qilib bering. Amin. Amin. Qilayotgandek dehqonchiligingizga Xudo taolo fayz va barakat olsin. Hamisha foydaxon bo'lgan podlarimiz madadkor bo'lsin. Alloh taolo baraka ato qilsin. Qayta bo'lsangiz ham Alloh taolo dargohida mag'firat qilib qilgan ishlaringizga Xudoy taolo fayz va barakat ato qilib, tanjoningizni sog' qilib, hamisha xonadonlaringizni tinch qilsin. Amin. Mana elimizga, yurtimizga shunaqa meva-chevani yetkazib qo'y, el xalqimizni nazaridan qolmang. Doim nimaki maqsad deb bo'lsa, maqsad deb Alloh taolo o'zlari. Alloh taolo Qachqirsizlar. Bitta besharg'lik odam bor ekan, uni oltinga o'rtoq bor ekan. Besharg'lik uzum bo'lmaydi-ku. Ha, oltinga bo'lsa maza qilib uzum xo'rlik qilaman debdi-da endi. O'rtani uyga yetibdi, o'rtani kutibdi, uchog'i so'rga joy qilibdi. O'tirishganmish, tepada uzumlar vahina bo'lib pishyapti. Dasturxonda yo'qmishlar. Yani tam bunu diyor ki ağramış. Nasıl kara payamış bir iman. Üzüm koymazmış. Üzüm yegan ki ya. Ve üzüm de üzüm yegan. Diğer mi yaptı ya? Abo. Şimdi bakalım ben ben. Bu kara bursa bir mark içine oğlu çıkıp da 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 dedi. Bir de gelsin oğlu. Ha olsa ya babamızı bir tane kovar kırıp yedirtti. Ya koyular dedi. Uyda egalari yo'q, o'sha bola chaqasi hamma qovog'ini qo'yib yuramishlar. Arni qo'yib o'ldiramiz. Men mana bunday qilardim. Bitta arga shunchalik. Ey, men bir o'shiz bo'lganda, u meni o'ldirib qo'yarkan deb yapmish. Yaxshi hazil, hazil. Yaxshi yomonmagan. Yo, bu esa chiqib qolsa keladi, to'g'rimi? Ha, esa chiqadi. O'zlari xayoliga kelmaydi-da, o'zlari qoni to'q. Ayuz pasiyanda uydur doğru bugün neki? İşin işin. Hayırlı gün müydü? En orzon da sakıp sopan et. Ha ha ha. Bir rahmet ya, kendi olmayla. Bu yam ne mama? Şu, ne, iko bitti abi bu? Ya başka yakan bu? Ha, bu başka. Ne bana bu? Bu manikür finger. Bunları o bitken size. Manikür finger. Ha, Japon kutu. Bunda ne var ki size? Haa, efir koyup götürürken o, efir de yapmak üzere. Yok, bu da ki var ya. Bu ne hali bir kem yok, bunu kem yok. Hani hapın işleyen tutu ha. Dur, çocuklarında başarını okuyacaklar. Evet, evet. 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 Ana şiyam mahalle hakikaten maksimum. Bir. Otağın yerini açıyor. Ha. Bizim bu yerlerde zor olan.
Kichingdan jon hardam ishlar hayron farmon. Kichingdan itsaydim gul jamoling qaymog'in. O'zginangni qarog'i oh, men o'rgilib ketay. Ilk sevgimni charog'ey qalbim ichra o'rnatay. Osmoningda oy bo'lib bag'ring nurga to'ldirsam, piyolangda choy bo'lib lablaringni kuydirsam, piyolangda choy bo'lib lablaringni kuydirsam. Xalqda bir gap bor-da, jannat makon O'zbekiston deydi-yu, bor narsada shu narsa. Mana qarang, hosillarni qarang, odamni ishongisi kelmaydi. Haqiqatda bir jannatsiz-da, jannatda turganday his qilyapman o'zimni. Men o'sha YouTube'larda ko'rardim, xitoylarni uzunlarni ko'rsatib chiqardi, venger deyardi, Zimat ota, bunaqa avatardagi uzunlar bor edi. Ko'rmagan edim, aslini ko'rganda o'zi ko'rmagan edim. Eshitib qoldim Altarida Admondan faqat degan odam shunaqa qilibdi, o'sha uzunlar bor ekan dedi. Keyin bahorda kelib men o'sha kaltagidan ko'k kaltagidan olib ketib uyda ulaganman. O'zim ham ish qozmanda ulaganman. Meniki ham ko'karib qoldi. O'zim bir ko'ra deb kelgandim, aslida Yevropaga kelib qoldik. Ko'rib xursand bo'ldim. Hozi ko'zim yaradi, rasman xuddi o'zimni bog'imdek yarab ketdimda. Sizga ham tavsiyam shu, qilinglar, bog' qilinglar, maza qilasiz. Yaxshidan bog' qoladi deydi-yu, dog' qolmasinda bog' qolsin deyiladi-yu. Ular yurtga ko'z yumasin, yaxshilar bo'lsin. Kimdir hobi deydi, kimdir itga ish qilyapsiz, kimdir baliq qilyapsiz, kimdir qushga ish qilyapsiz, kimdir nimagadir ish qilyapsiz. Lekin o'zimga ham ish qozonaverganim bo'lmaydi. Meni hobbim o'zim. Abdubon opa, keyin mana har xil uzumlarimiz turibdi hozir, necha xil? 3 xil. 4 xil, 5 xil uzumlarimiz turibdi. Endi shularni kalibrligi, qaysi donlik, qaysi urug'sizligini bir ko'rsatib beramiz. Bu avatar uzummiz. Mana boshini ko'ryapsiz, kattaligini. Tarozibni qo'yib ko'raylikmi? Tarozibga qo'yib ko'ramiz. Bir kilo 750 gram. Endi Abdubon opaki, bu qaysi nav bu? Dubovskiy roza bu. Bu bundan ham katta bo'ladi, mana shunda ham bo'lib ketadi. Endi hali biznikilar yoshlik uchun biz tayidan kesib tashlab, sal kichinaroq qilib nima qildik, o'zi 750 qon darajada qilib. Umidjon, bu yana ham katta bo'lar ekan, hali bir xil uchlar ham yetkazishlik uchun kichikroq qilib qaychilangan ekan. Bu Abdubon opa aka, bu haligi o'zingiz aytgan manikyur figura. Bu hozir menimcha bu o'rtacha boshligi bo'lsa kerak. Bunda ham mana shunaqa 2 kilo, 2.5 kilolik boshlari ko'p. Sepmeri yaxshi. Hosillarligi ham juda zo'r. Keyin rangi ham yaxshi, yomg'irda ham yorilmaydi. Donlari ham yirik. Mana buni ham taroziga qo'yib ko'raylik. Bitta 1 kilodan oshiqroq chiqsa kerak bu menimcha. 1 kilo 200 ekan, ha? Hozir Abdubon opa aka, gaplaringizdan men nima qildim? Bizga eng yaxshi iqlim sharoitimizga to'g'ri keladigan hosildorligi, chidamliligi bo'yicha avatar, manikyur fingur, dubovskiy roza. Shu uchalasi hozir bizga zo'r tushyapti. Dubovskiy rozani mazasi rizamatdan ham yaxshi. Keyin doni ham ichida danagi ham kamroq. Mana danaylarni ham ko'rsatib bo'ladi. Toroziga qarab turib donlarini ham ko'rsatib bo'ladi buni. Mana 3 ta donasini tortib ko'ramiz.
39. Mashinaqa. Hozir 39. Hozir bir donasi 13 grammdanga to'g'ri kelyapti. Avatarnikini ko'rasiz. Mana. 60. Yo, 27 gram. 27. Buni endi 13 yarim gramdan to'g'ri kelyapti. Endi manikürdan. Endi manikürdan ko'raylik. Donas 32 gram. Bu ozroq ekan. Grami 10 dan ham pastroq. 10 dan pastroq. Mana shunaqa. Bularda endi ichini. Ichini. Ichini yorib ko'rsatib, urug'ini bor yo'qligini. Mana ko'r 8 gramdan to'g'ri keldim. Mana avatardiki. Mana yamishkasini joyigacha kelgan. Chiroyli bo'lib. Hech qanaqa urug' yo'q buning ichida. Mana. Dubovskiy rozovi deyim. Mana keskamizni ko'ryapsiz, teshik bo'lib qo'yapti. Mana hech qanaqa urug'i yo'q. Mana suvliligi ham yaxshi. Suvki ham. Kelgan mana Dubovskiy rozani kesib ko'rsataylikmi? Buni ham ko'rsatamiz. Dubovskiy rozani ham ichida doni kamroq bo'ladi. Mana ikkita dona. Ikkita. Mana. Uchta chiqdi. Yana bittasini kesib ko'raylik. Bunda yo'q, tushdi. Mana boshqa yo'q. O'zi mana dana qorayigan, bu o'zi pishgan hisob. Dana qorayigandan keyin pishgan. Mana boshqa dana yo'q, hech qanaqa. Endi shunaqa. Razmerlarini, uzunligini. Razmerlari. Mana Dubovskiy rozalardiki. Gugutdan salkam nimaroq 4 cm. Bor. 4 cm ga bor. Avatardan. Avatar indami 5 cm bor. Mana. O'zi donni ko'ryapsiz. Nastonlar menimcha 5 cm'dan ham katta bo'lsa kerak. Mana gugutdan ham kattaroq. Gugutdan katta ekan. Gugut 5 cm bo'ladigan bo'lsa, mana shu mana 6 cm. 8 metr turib. Sonaga aslida ko'ring. 6 bo'lmasa ham 5.5 chiqa. Hali 7 cm'gacha bo'ladi. 5.5 ga boryapti. 5.5 ga bo'ladi. Shunaqa. Uzumlarni yamichkalari mana hammasi ko'rinib turibdi. Keyin yamichkalari ham yaqinroq ko'rsatsangiz. Mercedes emblemasiga o'xshab, unaqa 3 tomonga, 3 tomonga. Bir xil gissa. Bir xil gissa endi unaqa bo'lgan. Mana bir xil gissa unga o'xshab chuvurchak bo'lib, chiroyli bo'lgan. Qattiqligi, yomg'ir yoqsa tez yorilib ketmaydi, chiqsa ham o'sha joyida qoladi, bir-biriga bulanib ketmaydi. Shu tomonlari yaxshi. Bu ham xuddi shunaqa bir-biriga bulanib ketmaydi. Dubovskiy xuddi shunaqa unaqa bir-biriga bulanib ketmaydi. O'zimiz mahalliy uzumlar mazasi bulardan zo'r o'zimiz mahalliy uzumlar, lekin Dubovskiy roza ham o'zimiz mahalliy uzumlarga danam o'tib ketadi mazasi. Zo'r. Yaxshi, post yuqa, lekin bu yomg'irda yoriladi. Shu tomoni bor, o'zimizni o'sha mahalliy uzumlarga o'xshab, husaynlarga o'xshab yomg'ir qattiqroq yoqqan paytda bu post yuqaligining hisobiga yoriladi. Shu tomonlari bor. O'sha namgarchilik oshganda yorilib ketadi. Sovuq tushgan paytda namgarchilik ortiq bo'lsa yoriladi.
Endi dem, eng natijadorligi sizga yoqqani Avatar bilan Manicure Finger. Manicure Finger, mana shu ikkalasi yaxshi. Yo, Dubovskiy roza ham yaxshi. Bu ham hosildorligi ham, boshqasi ham bozor suyishi ham yaxshi. Bularda endi mazasi to'g'ri bunga yetmaydi-yu, lekin vidi nimalari yaxshi, avatarlarda ham mazasi yaxshi. Bu endi post yuqaligi hisobiga yaxshi, zo'r anaqa natija bergan. Mazasi shu tomonlardan zo'r. Bularniki endi boshqacha. To'yda ham jo'q qizlarasi ko'p bo'ladi-da to'ylarda. To'yda bitta xopis. Ashlatdi bitta mas kelib qoldi-da. Oga. Te injosi eshitdi-le, injosi debdi. Aka men injosi bilmayman. Qana ajdasan sen debdi. Injosi bilmaysan. Shu aytmasan bugun ketmaysan debdi. Xo'p, bu endi nima qildi? Lekin dorasini oldiga bordi ey. Alov mas. Injosi so'rayapti. Men jo'sa bilmayman nima qilamiz. Aytma qo'yor. Iya. Aytmasa ketmasak ham bugun. Uni sotdi sal. Bosroq ishlab bilasanmi? Bitta xola ham bosroq bosroq ishlab aytib oxirida jo'z do'rardi. Qaysi ishlab bilasan desa, qora ko'zni bilaman. O'shan boshladi. Ishlab boshlaganmi? Ha, o'z ko'zim kelib mardum. Mani mosha qarab injoz qo'yibdi. Bizningni kafan qilg'il injoz. Bir biroqa ishlab tugab tursa, haligi mas yana kelyaptimi? O'sha qana bo'lasan? Ha, bilar ekansan u, bilmayman desan. Endi qora ko'zimda aytib berasan degan. Zo'r. Ayyashi. Endi piyolani shobot deysak. Sağ ol, sağ ol. İncas et veremem ama sen. Hadi ne yapayım? İncas et. Ya ki zülfü tecrüb چشمی سور مساو اینجاز نگاهی گرم و ادام ایدی ربا این داستای آی یارم منا بیا که زلفی کجو بیا که زلفی کجو چشم سور مساو اینجا استا داده نگاهی گرم و داد ای دل ربا اینجا استا Keras ne dedim canım Hancarım yok olmaz Çal kadar talebi Dostkar malav ince hasta Ay, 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 dağdağın
Hurmatli ortaklar, bana ko'rib turibsizlar. Bu uzumda yaratish mehnatiga chidagan odam qiladi. Mana ko'rib turibsizlar ki, bitta joyda g'ubor yo'q uzumda. Kamchilik degan narsa yo'q. Otalariga rahmat. Buni yegan odam ham duo qiladi. Bitta ichida ishlab yurganlar ham duo qiladi. Albatta. Hammamizni mana shunaqa ishlarga, mana shunaqa yaxshi nimalarga yetkizsin. Ilohim, ilohim hammamizni qilgan dehqonchilarimizga Xudoy taolo fayzi barakat olsin. Amin, amin. Yonimizda boy dehqon bo'yinlarimiz hamisha madadkor bo'lsin. Ilohim. Yashanglar, rahmat. Mehnat qilganlarga katta rahmat. Bugungi mana bog' egasiga kattadan katta rahmat. Bu mana shu uzum rostana boshqa joylarda yo'q. Bu haqiqiy mana eng hosil mana kilosi og'irligini qarang qo'llarni pasaytirib yuboryapti. Ha, bo'g'a bo'ldi. Ha, ana qarang rahmat. 2,5 kilo, 3 kilo bor. Bor, bor, rahmat. Dekonga rahmat. Mehnat qilganga rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin. Amin, amin. Yaxshi kunlarga sablansin. Hoji bo'ldi va qilasiz. Ha, iloyo amin. Hammamiz umrimizga rizqimizga Alloh taolo barakat olsin. Amin. Hamisha tanjonlarimizni sog' qilib, xonadonlarimizni tinch qilsin. Qilayotgan ishlarimizga bo'ydoqon bo'yinlarimiz hamisha madadkor bo'lsin. Alloh akbar. Ey rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Rishton deyilarsa? Ha, yo'q. Don ketgan Rishtonda. Sizga o'sha bitta povar bor ekan. Aha. Yashlamandagan povar. Keyin dasi balam bamzada balam bor, pishirib berayin debdi. Ha. Kim balam pishiribdi? Hali abizam tovoqqa solib, yoniga pomidor mavo qo'yib olardi. Mana ko'rdi. Bunday qarab turib, aka, bu balasi kasal pasal emasmi debdi. Ha. Nima ona deyapti? Qishi qolibdi. Biz buni burunish o'shaganmiz ekan. Ha, yaxshi. Ha, sağ ol. Yaxshi guruchimiz unaqa burilishda emas. Yo'q, bo'l, to'g'ri ekan bu. Uzun yo'lda olingan ekan bu, ha? To'g'ri yo'lda olingan. To'g'ri yo'lda olingan. Avtobanda shulgan, bari. Ha. Avtobanda bo'lganman, shu suvni uzundan qo'yapti, o'sha uzumlar uzun-uzun bo'lib ketyapti. Ammo ichiga kirgan ekan uzum. Ichiga. Endi qatta bo'ladi. To'g'ri. Yaxshi. Sağ ol, jon. Siz ko'rdingizmi, o'sha katta bo'lgandan bir kelasiz. Ha, bo'lasiz kelasiz. Bo'lasiz, xudo xolisa. Sağ olun Kemal Bey. Ahmet Yılda. Boshimiz ham tayyor bo'ldi. Aziz obunachilar, hozir mana mehmonlarimizga mana bayramona oshimizni birgalashib taqdim etamiz. Boshimiz ham mana zo'r bo'yapti. Operatorimiz keling, yaqinroqdan oling. Yaqinroq o'rtating endi, guruchni qarang. Mana bo'lib ketdi guruchlarimiz. Chiqib ketaman deyapti guruch. To'g'riga baho beramiz endi. Ha, baholasa. Sigar bilan to'g'ri. Ayyo. Qani bismillah rahmon rahim. Oybek akam ham chetda mana, kadr ortida yurib. Bo'lni yaxshi syomkalarimizni operatori bo'ldi bugun.
Bu uzunda tarifatını o dakika bulmuyor. Doğru diyor. Bana hazır yakında yanında çıkıp kaldı. Şah nümeti de şifa impada biri yaptı. Her sefer biri yaptı. Uzunda doğrusu dedi. Madem o da odam yakında insanca paylaşıyor. Şimdi mi hazır? Ama şunun için elinde adamlarımızı uzatıyor. Ha bunu tat varmazsa yesey bularak yapar. Kallaka yanında fikir ki yaptı. Ha adamlar da. Bunun için giriş gerek. Ne katı giriş gerek. Giriş mi lan? Qonmasmi? Qobildon oyatlar. Mana oyatlar. Go mana shunaqa narsalarni oilada saqlab, bir xilga odamni qonga kechib qolar. To'g'ri. Qonni ehtiyot qilib qo'ysa, qon pishig'igacha tursa bo'ladi. To'g'rimi? Hozir? Ayniqsa Qo'qonda sekin o'sha sizda qon bozorida go'godan havas qilib qolaman-da. Olup gelip o şey kollarda ihtiyat kalıp, olup gelip Andarkhan. Koyup koysa Andarkhan. Kuru uğradı. Ha. Andarkhan da yaşlı. Kuru uğradı. Dışarıda çıkarsın bu lan. Ali Gafiz'e hacı bu. Şimdi ürün var mıydı ben? Limonu yıkacağı tonu kuruydu. Ha ha ha. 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 Ha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤكم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأوقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العلي العظيم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين İlahamin, Perverdigarım, mənim Hazreti Yasin surəsindən hasıl bəgən sahablarını, rəngən ixsanlardan hasıl bəgən sahablarını, iki aləm sərvəri, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selləmə, sahabə-i ikramlərə, yurtumuzdan ötkənlərə, məhəllə köyümüzdən ötkənlərə, duaya qolaşdırgənlərimizi, ata əvladı, ana əvladdan ötkənlərə, mənə şu yerlərdə, su egələri, yer egələrə, yəkkəkə bəxşda qıldın, Allah, Xuda rəhmətin gəvəgin, məqbirət qıyın, joylarini jannatdan imoli ketganlardan qilgin. Hayotiy insonlarga Allohim uzoq umr bergin, sihat salomatlik bergin, bemahal o'lim, nomahal tuhmat, yomon odam, yomon ko'z, yomon kasalliklardan panohingda asragin. Parvardigorim, mana ukaxonimizda dekonchilikda o'tiribmiz. Qilgan mehnatlarimni Allohim mana ko'rib turibmiz, qilgan ishlariga Allohim kuch bergin, g'ayrat bergin, shijoat bergin. Orqasidagi borayotgan o'g'il qizlarini Allohim esli-hushli qilsin.
olimlar, o'qituvchilar, qori domlay otin oylar chiqsin bu xonadondan. Qilgan mehnatlari uchun Alloh tomonidan ko'p-ko'p ajr savoblar bersin. Rabbana atina fid dunya hasanata va fil oxirati hasanata va qina azoban nar. Rahmatiki yo arhamar rohimin. Xizmat qilganlar bu umriga rizqiga Alloh taolo baraka topsin. Amin. Hamisha tanjonlarni sog' qilib, xonadonlarni tinch qilsin. Nima ish qilayotgan bo'lsa Alloh taolo baraka ato qilsin. Yonlarida bo'yteqon bo'lgan pirlarimiz madadkor bo'lsin. Ilohim, yaxshi niyat bilan mana bog' yaratib tura. Alloh taolo ikki dunyosini obod qilsin. Xonadonlarni hamisha tinch qilsin. Barakotini hamisha o'zi ayaman. Alloh taolo. Rahmat. Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat.